2016 yil sog'lom ona va bola yili munosabati bilan poytaxtimizda Oltin kuz 2016 futbol festivali tashkil etildi. 2008 yilda tug'ilgan futbolchilar ishtirok etayotgan musobaqaning birinchi tur o'yinlari haqida muxbirimiz Asror Mansurov lavhasida tanishamiz. So'nggi yillarda mamlakatimizda sportga, ayniqsa bolalarning sport bilan shug'ullanishiga keng imkoniyatlar yaratib berilmoqda. So'nggi 10 yil mobaynida 1113 ta bolalar sport obyekti, jumladan 252 ta yangi sport kompleksi qurib bitkazilgani bunga yaqqol dalil bo'la oladi. 2008 yilda tug'ilgan iqtidorli futbolchilar o'rtasida o'tkazilayotgan mazkur musobaqada jami 8 ta jamoa 2 ta guruhga bo'lingan holda bahslarga kirishgan. Bu kabi futbol festivallarining o'ziga xos ahamiyati nimada? Ayni savol bilan biz O'zbekiston milliy terma jamoasida uzoq yillar top tepgan Baxtiyor Ashurmatovga yuzlandik. Shu yoshdan ham ularda iqtidorli futbolchilar borligi ko'rinib turibdi. Faqat ularga yaxshi tarbiya berib, o'stirib borilsa, men o'ylaymanki, kelajakda O'zbekiston terma jamoamizga munosib futbolchilar yetishib chiqadi deb o'ylayman. Mana bu turnirda meni farzandim ham qatnashyapti va gapni ochig'i juda katta hayajon bilan ota-onalar bu o'yinni kuzatib turibmiz. Gapni ochig'i bunday o'yinlar katta futboldan ham vaqt kelsa qiziqarliroq bo'ladi. Birinchi turda Bunyodkor jamoasi Spartak klubi tarbiyalanuvchilariga mag'lub bo'ldi. Chellano Paxtakor uchrashuvida 3-1 hisobi qayd etildi. O'yinda bugun biz yutdik. Yutganimizga xursandman. Trenerim ham xursand bo'ldilar, oyim ham xursand bo'ldilar. Rahmat. Yana keyingi safar yutamiz. Trenerim hamma gapirgan gaplari to'g'ri ekan. Eslatib o'tamiz, Oltin kuz 2016 futbol festivali 8 oktyabrga qadar davom etadi. Asror Mansurov, Ilhom Mahkamov, O'zbekiston onlayn yoshlar informatsion dasturi uchun.